Bismillahirrahmanirrahim. Tarkib darsidan 7-chi darsimizni boshlaymiz. E'tibor bilan, diqqat bilan eshitib qarab boramiz. Birinchi jumla: At-tilmizu yal'abu bil kurati. O'quvchi koptok bilan o'ynayapti. At-tilmizu gap boshida ism kelganligi uchun o'z-o'zidan mubtado. Yal'abu fe'l muzori. Fe'l muzorining ichida albatta huwa degan fa'ili bor. Bu tilmizga qaytadi. Ikkalasi bitta odam degani. Bi harfi jar. Kurati majrur, jar alomati kasra ko'rinib turibdi. Ana endi mubtadoga xabar kerak edi. O'quvchi haqida hammasi xabar berganligi uchun jumla fi'liya, fi'li jumla degani xabarul mubtada. Mubtadoning xabari bo'ladi. Tushunali-ya? Ana. Endi keyingi gapga o'tamiz. Man yal'abu bil kurati fiddari. Faridun. Kim hovlida koptok bilan o'ynayapti? Farid. Man. Manni bir nechta vazifasi bor. Lekin undan keyin fe'l kelyapti. Demak, man bu yerda mubtado bo'lib kelyapti. Man ism bo'lganligi uchun. Mubtado. Yal'abu fe'l muzori. Fe'lni ichida huwa degan fa'ili bor, bekinib turibdi. Bu huwa manga qaytadi. Bi harfi jar. Ya'ni kasrali qiluvchi harf. Majrur. Jar alomati kasra turibdi. Jar majrurga har doim mutaallaq kerak. Jar majrur mutaallaqi jumladagi fe'l. Fi harfi jar, dari majrur. Majrur, jar majrur mutaallaqi yal'abu fe'liga. Ana endi fe'ldan boshlab oxirigacha jumla fi'liya xabar, xabarul mubtada, mubtadoning xabari. Endi Faridunni o'zi kelyapti. Kim hovlida koptok bilan o'ynayapti desa, Farid. Aslida Farid o'ynayapti deyishimiz kerak edi. Arab tilida demak fe'l tushib qoladi. O'zbek tilida ham xuddi shunday. Demak, mana bu savoldan bilinib turibdi. Yal'abu degan fe'l tushib qolgan. Yal'abu fe'l, Faridun fa'il. Fe'li tushib qolgan fa'il ekan. Bu joyda yal'abu fe'li tushirib yuborilgan. Buni qayerdan bildik? Buni mana savoldan bilib oldik. Masalan, buni yal'abuni keyinga keltira olmaymiz. Nima uchun? Mubtado kelgandan keyin albatta xabar kerak bo'ladi-da. Shuning uchun buni mubtado qilib turib xabari tushib ketgan deb aytish mumkin emas. Bu yerda fe'l tushib qolgan, fa'ili turibdi. Keyingi gapimiz yaqumu tilmizu. Birinchi tarjima qilib olamiz. O'quvchi o'rnidan turyapti. Yaqumu fe'l muzori. Fa'ili at-tilmizu. Kim o'rnidan turyapti? O'quvchi. Demak, fa'il
Bu raf okulayaptı, raf alamadı, zamma bana korunup turuptu. Keyingi cümle Ana al-abu ba'dad dersi Men dersten keyin oynayman Tarkib qilamiz Ana Mubtado Oynayman fe'li muzori Fe'li ichida fe'ldan keyin Ana degan fa'ili bor Bu mustatir bekinib turibdi. Çünkü Arap tilida fa'il doimo fe'ldan keyin keladi. Ba'da darsi darsdan keyin. Ba'da mudof ad-darsi mudof ilayh. Demek bu yerda ikkita isim qo'shilib kelyapti. Ana ikkinchisi kasra mudofun ilay alomati ko'rinib turibdi. Endi muzofni nima uchun fathali mansub o'qilayotganini isbotlaymiz. Darsdan keyin qachon? Demek bu yerda mudof mudofun ilay bo'lib zarfi Zaman bo'lyapti. Bu degani fe'lni zamonini bildirib kelyapti. Izofa bo'lganda zarfniki muzofda doimo ko'rinadi. Mana bu. Har bir i'robni i'rob harakatini isbotlab beryapmiz. Demak, fe'lni zamonini bildirib kelyapti. Ana endi fe'ldan boshlab oxirigacha cümle fiiliye haber muktedaya ana keyingi gapimiz kul lahmel bakari ye sigirning Go'shti ne? Ning qo'shimchasi, ne qo'shimchasi. Arab tilida ning bo'lsa i bo'ladi, ne qo'shimchasi bo'lsa a, ya'ni fatha bildiradi. Tarkib qilamiz kul fe'li amr. Darrov fe'l dedikmi fa'il qidiramiz. Ye kim sen? Anta fa'ili mustatir. Bu kulni ichida turibdi. Doimo shunaqa bo'ladi. Lahmal baqari mudof mudofun ilay. Ana mudofun ilay bo'lgandan keyin endi izofa bo'lib maf'ul bihi. Ana qum وقرا الدرس تر و اوق درسنا قم فعل امر فاعل انت ichida مستتر bo'lib turibdi واو عطف عطف degani bu bog'lovchi degani arab tilida واو bog'lovchisi teng bog'lovchi hisoblanadi Ya'ni fe'lni fe'lga, otni otga, harfni harfga, jumlani jumlaga bog'laydigan bog'lovchi. Demak, o'z-o'zidan teng bog'lovchi bo'lganidan keyin, undan keyin yana fe'l keladi. Fe'li amr, buni ham fa'ili anta mustatir. Vujuban ad-darsada alif lam borligi uchun iqro sukunni biz kasra bilan harakatlantiramiz. Arab tilida qoida bor edi. As-sakinu iza hurrika hurrika bil kasrati. Sukun agar harakatlantirilsa, kasra bilan harakatlantiriladi degan qoidaga ko'ra d ga qo'shib olamiz. Iqro sukunni kasra bilan
iddarsa, iqro iddarsa, waqro iddarsa. Mana bu iqrodagi hamza, hamzayi vasliya bo'lganligi uchun qayga qo'shib yuboramiz. Waqro iddarsa. Shunda atfni vazifasi nima deyilsa, atf o'zidan avvalgi kalimani i'robini keyingisiga olib beradigan vositachi hisoblanadi. Addarsa darsni maf'ul bihi. Bu tushunarli. Demak, shu joyda yana bitta narsani bilib ketishimiz kerak. Vav atf bo'lgandan keyin bog'lovchi degan undan keyinga kelayotgan so'z ma'tuf bo'ladi. Ma'tuf bu bog'lanuvchi. Qaysiga bog'lanyapti? Qumga bog'lanyapti. Bu ma'tuf alayh bo'ladi. Unga bog'langan, bog'lanmish ma'tuf alayh deyiladi. Bu ham tarkib qoidasini termini hisoblanadi. Shuni esda qoldiramiz. Atf, harfi atf, undan keyingisi ma'tuf, undan oldingisi ma'tuf alay bo'ladi. 7-darsimiz nihoyasiga yetdi.